Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yana bitta sotiladigan kanal bor. Xo'p, serial yo'nalishda qilibdilar. Eng ko'p ko'rilgan prosmotr 8600 ta. Xo'p, xullas, prosmotrlar zo'r. Ana o'roq aytadiganimizdek, kanal statistikasi ham ko'rsangiz bo'ladi. Bir oyda 169 ming prosmotr, mana ko'ryapsiz, kundan kunga prosmotr oshib ketgan. Mana kuniga 26 ming ta hozir. Danny Mamet 48 soatda 47 mingta prosmotr bo'ladi. YouTube'da biz hamkorlik guruhida darslik berganmiz. Bu haqda ham video chiqargandik. Shuning uchun mana odamlar qilyapti. Haqiqatan mana natija bor mana. Bir kunda 160 ta odam qo'shilyapti. Bu degani kanalda aktivlik darajasi normal. Istalgan sohaga urib ishlasanglar bo'ladi. Istalgan sohaga. Lekin degan joyi bor. Lekin videolarni o'chirib tashlaymiz. Chunki videolar birovniki, birovdan olingan. Shuning uchun hamma videolar o'chiriladi. O'zingizlar qaytadan video qilasizlar. И mana qay qaytadan 4000 soat yig'asizlar, monetizatsiya bez atkas yonadi. Shundaqa. Monetizatsiya bez atkas yonadi. Endi degan javob bor. Endi. Bitta muammo joy shu. Videolar o'chiriladi. Videolar o'chirilgandan so'ng biz sizlarga mana auditoriya yig'ib berdik. 1200 soatdan mana bir kunda o'zi 160 deb degan aktivlik normal degan mana. Hammasi noyabr oyini o'zida qo'shilyapti. Aktivlik dahshat. Shunchaki siz qo'yadigan video odamlarga qanchalik darajada qiziq shu muhim. Misol uchun video qo'ydingiz, hech kim ko'rmasligi mumkin. Misol uchun, tezsin aytaman. Masalan, biz hali endi joyimizda, tezsin aytaman, video qo'ydingiz, hech kim ko'rmasligi mumkin. Nega? Chunki video hech kimga qiziq bo'lmasligi mumkin. Kanalda olgandan keyin bir qiziqarliroq, normal temada ishlash kerak. I darslik beramiz. Darslik asosida ko'tarsanglar yaxshi ko'tariladi. I hamkorlar guruhiga qo'shamiz. Hamkorlarda 500 dan oshiq admin bor. Safchesi almashib kelishib ishlasanglar bo'ladi. Albatta, bu sizlarga o'zingizlarga ham bog'liq narsa. Biz kanalda berib darslik beramiz, xolos. Qolganini yeplab ketish kerak, xullas. Yeplab harakat qilib ketish kerak. Soati yo'q, aytib qo'yay. Qaytadan 4000 soat yig'asizlar. Mana asosiy biz YouTube uchta shartni bajarib berdik sizlarga top-toza holatda. Sizlar o'zingizga 4000 soat qaytadan yig'asizlar, monetizatsiya bez atkaz yonadi. Kanal pul ishlaydi. Xo'p, kanal narxiga keladigan bo'lsak, aktivlik narxi, kanal narxi 550 ming so'm. Ya'ni kelishamiz qani bu prosatdagi narxku. Xullas shu, oladiganlar bo'lsa Telegramdan aloqaga chiqamiz. Salomat bo'linglar. Videosi Telegram manzilimiz bor. Menga kameraga o'zingiz bir. Kameraga o'zingiz yaxshiroq chunki ertadan kechgacha ishlaydi. Men kuniga 9 dan 11 gacha 2 soat ishlayman xolos. Xullas videosi Telegram manzili bor. Kanalga ulanib keyin yozing. Salomat bo'ling.